Bu yalangoyoqni nimasi yoqib qoldi? Tavba, gaplashib turishini qara. O'zi yo'lingni zo'rg'a topib yurasan-ku, yana nozlanib gapirishga balo bormi? Ertaga shaxsan dadamning o'zi sizlar uchun tug'ilgan kunim sharafiga ziyofat tashkillashtiryapti. Hammangizni taklif qilaman. Dadamning shaxsan o'zi. Qo'ysang-chi. Shuncha ish turgandami? Xursand bo'lma, bazmda sendaqalar uchun joy yo'q. Restoran egasi ham senga o'xshagan bechoralarni kiritmasligi aniq. Restoran. Shunday qasrday uying turganda nima uchun restoranda qilasan? Seni tug'ilgan kun bazmini har yili uyida katta qilib nishonlaydi deb eshitgan edim. Rostdanmi? Uyingga boramizmi? Qanday baxt! Zo'r-ku, menga hovlidagi bazmlar juda yoqadi. Dadam aytganimni qiladi deganding-ku. Menimcha yo'q demaydi. Albatta bo'ladi. Dadam doim ko'nglimga qaragan. Ertaga hammani kutaman. Endi nima qilaman? Nimalar deb qo'ydim. Bugun juda ham charchadim. O'zi ham butun uyni yig'ishtirib chiqdik. Oyijon, bitta ishni hal qilib berishingiz kerak. Men o'rtoqlarimga tug'ilgan kunimni James Jackni uyida nishonlashga va'da berdim. Siz o'sha yerda ishlaysiz-ku, yordam bering. Nimalar deyapsan sen qiz? Esingni yeganmisan? Shundoq ham qizini shuncha kiyimlarini senga olib kelib turibman. Kiyimlari ko'pligidan yo'qolganini ham sezmaydi. Men hammani taklif qilib bo'ldim. Qiz kerak bo'lsa ko'ndirasiz. Harakat qilaman. Lekin uyiga kirgizmasligi aniq. Mariya tug'ilgan kunga taklif qildi. Birga borishga nima deysiz? Zo'r-ku, lekin men bora olmayman. Unga meni borishim sira yoqmaydi. Nimani ovozi? Bayram bo'lyaptimi? Qiziq bazm yo'q edi. Xo'jayin ruxsat berdilar. Ishchilarimizdan biri bazm qilyapti. Uylaring o'ylaganimdan ham hashamatli ekan. Buncha baxtli qizsan-a? Bu hali hammasi emas. Kichkinagina bazm-ku. Katta ziyofatlarda qatnashsangiz bormi?